O'sha boyida aytib beraman sizga, man to'g'risi bunaqa tez jang bo'ladi deb вообще kutmagandim-da. 3 raund бой ga настрой qilib chiqdim. И kutmagan joyimdan удар keldi-da. Bitta kallam o'chib yondi, просто. Bitta o'chib yonsa qarasam, соперник menga qarab kelyapti. Уже man aytyapman, bo'ldimi, tugadimi deyapman-da. Shu joygacha keldimmi man? Shuncha tayyorgarlik ko'rdim, bo'ldimi dedim-da. Tugadigan bo'lsa oxirigacha tugasin, короче, dedimda. Tushundingizmi? Mana shu kallamda mana shunaqa narsa bo'ladigan narsa, ota-onam, mana shu vatan, hamma narsada. Keyin taq ketdi, уже kallam o'chgan. Qarab taqar urishib ketganman-da. Jasur akam hamma gapiryapti, уже eshitmayapman-da. Yo u yiqiladi, yo man yiqilaman-da. Короче, ketdi, urushga kirasiz bo'ldi. Yo u o'ladi, man o'laman. Mana shunaqa narsada taqar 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 taqar, короче, to'xtamayapman-da. O'zim sezmayapman nima qilayotganimni. Taqar taqar taqar, короче, qo'limdan bor kelganini qildim-da.